Toshkent yalangoyoq qo'shiqchini eslaydimi? Sezariya Evara. Afrika g'arbidagi Kabo-Verde orolida tug'ilgan xonanda qashshoqlikda ulg'aygan. Otasi o'lgan, onasi 6 bolani boqolmay, qizini yetimxonaga bergan. Sezariya 16 yoshida qovoqxonalarda ashula ayta boshlaydi. Lekin faqat oradan 30 yil o'tgach uni bir prodyuser ilg'ab Parijga taklif etadi. Xullas, xonanda 47 yoshida dunyoga taniladi. Sezariya yalangoyoq ashulachi sifatida nom qozonadi. U London, Parij va hatto Toshkentda konsertlar beradi. Toshkentdagi konsertiga borgan bir jurnalist Sezariyani o'zimizning bozordagi xolalarga o'xshar ekan deb tasvirlagan edi. G'amgin qo'shiqlari bir paytlar qullar kemalarga ortilgan vatani Kabo-Verde haqida. Xonanda 2011 yili 70 yoshida vatani Kabo-Verdeda olamdan o'tgan.